yetim bolalar ve ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida Vazirlar Mahkamasining 2021 yil 25-oktyabrdagi 656-son qarori qabul qilingan. Unga ko'ra 2022 yil 1-yanvardan boshlab yetim bolalar ve ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarning uy joyiga muhtojligi ijtimoiy himoya yagona reyestr axborot tizimi orqali aniqlanadi. Ikkinchidan, yetim bolalar ve ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni farzandlikka, vasiylikka yoki homiylik patronatga olish, vasiylik va homiylik elektron platformasi orqali onlayn murojaatga asosan amalga oshiriladi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirligi, Oila va Xotin-qizlar davlat qo'mitasi kengashi, O'zbekiston Respublikasi Mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vazirligi, Oila va Xotin-qizlar davlat qo'mitasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari bolalarni himoya qilish masalalari kotibiyatlari hamda tuman shahar hokimliklari bolalarni himoya qilish shobalari bilan birgalikda mahalla fuqarolar yig'inlari faollarining yetim va ota-onasi qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni birinchi navbatda yaqin qarindoshlari tarbiyasiga berishga, ularga mutanosib oila topish bo'yicha mas'uliyatni oshirish, oilaviy bolalar uyiga taqsimlangan bolalar holidan doimiy ravishda xabar olish, tashkil etilgan oilaviy bolalar uylarining ijtimoiy ahvoli, bolalarning oilaga moslashuvi va ulardagi boshqa jamoaviy munosabatlarning shakllanishida mahalla fuqarolar yig'ini raislari va mahalladagi xotin-qizlar faollari doimiy ravishda ijtimoiy moslashuv monitoringini yuritish tizimi yo'lga qo'yilgan. İctimai yetimlikning oldini olish masalasida har bir oiladagi moddiy manaviy muhitni doimiy o'rganib borish, muhtojlarga ko'mak berish tizimi yo'lga qo'yish choralari ko'rilgan.